Nilufar Usmonova. Oxirgi paytlarda tez-tez M-News kameralariga duch kelmoqda. Demak, unda yangiliklar ko'p. Aslida 5ta farzand tarbiyasidan ortib ijod qilish qiyin, lekin uddasidan chiqsa bo'ladi. Shunchaki ijodni va muxlislarni sevish kerak. Ko'rib turganingizdek, u hozir yana suratga olish maydonchasida. Katta ijodiy guruh 2 kun davomida Nilufar bilan band bo'lishdi. Qo'shiqni men tinglaganimdan keyin men bildim bu qo'shiq men uchun yaralganligini. Nilufar Usmonova har doim ham sevgi muhabbatni ijro qilmaydi. Chunki unga bu odat Yulduz Usmonovadan o'tgan. Ustozning takliflariga ko'ra, uning repertuarida bugungi kun muammolari, odamlar dardi haqida qo'shiqlar bo'lish kerak. Aslida xonandaning o'zi ham bu mavzuga befarq emas. Endi u alamli nolalar bilan niqobli odamlarga murojaat qilmoqda. Qo'shiq nomi Odamlar deb nomlanadi. Bu qo'shiqni Hamdam Sobirov bitdi. Bu qo'shiqni avtori Hamdam Sobirov, musiqasi ham ularga tegishli, aranjirovkasini Jasur Badalbayev qilishgan. Nilufar bu klip orqali ba'zi insonlarni asl qiyofalarini o'zlariga ko'rsatmoqchi. Balkim bu hayotiy voqea bo'lishi mumkin. Bu oynaga qaraganimizda ham ba'zi birlarimiz niqobimizni yechishga qo'rqamiz, o'zimizdan o'zimiz qo'rqamiz. Hammaning o'zini haqiqati bor. O'zini bir komfort hayoti bor, komfortni bir zonasi bor. Undan har doim chiqqis kelmaydi. Kimgadir yaxshi bo'lish yoqadi, kimgadir o'rtacha bo'lish yoqadi, kimgadir boshqa bo'lish yoqadi. U obrazlarda tashagimiz kelmaydi, chunki bizga shunaqa qulay bo'ladi. Umuman olganda butun hamma temani hamma mavzularda bir ko'rsatib bera olmasak ham qo'shiq deyishida bu narsani inson topib oladi albatta. Xonandalar agar trek va syujet yo'nalishida klip suratga olayotgan bo'lishsa, faqatgina trekning o'zida ishtirok etishadi. Qolgani esa rejissyorga ishonib topshiriladi. Lekin bu safar xonanda ko'proq mehnat qilishiga to'g'ri keldi. Sarvar Isayevga har doim aytardim, iltimos Sarvar, klipda 2 soatda meni olib qo'yib yuboring, tez berdi. Bu safar yo'q, unaqa qilmayman dedilar. Bu safar men aytganim bo'ladi deb o'zlari shu xohlagan syujetni o'zlari shu o'ylab topishgan ideyalarni hammasini ichidan meni nima deydi, shart qo'ydilar. Siz o'zingiz ishtirok etasiz syujetda ham, shu trekda ham shunaqa qilib qiynamasdan olamiz dedilar. Яхни когда теперь ты стали грибочки стали быстро прыгаем, кто выше, кто до неба допрыгнет. Nilufar Usmonova syujetlarda asosan aktyorlarga murojaat qiladi. Hattoki xonandalar ham uning kliplarida aktrisaga aylanishlari mumkin. Lekin bu safar uning o'zi bosh rol ijrochisi. Buni tanlangan obrazdan bilib olish ham qiyin emas. Epizodlarda esa 10dan ortiq niqobli insonlar bor. Umuman gulli ko'yli hozir modada desa bo'ladi. Juda ham nima deydi, qo'shiqqa ssenariysiga bo'lmasa ham, lekin bu menimcha nimaga biz ozgina bo'lsa ham gulli klipmeyker rejissyorimiz Sarvar Isayev shu gulliroq bir iforliroq bir bahor anaqasini berib turadigan, iforini berib turib taratib turadigan obraz xohladilar, chunki bu klipni ichida xursandchilikdan ko'ra shu bir bo'layotgan noxush voqealar shunaqa ko'ngilga yoqmaydigan bir odamlarda bizda bor hislatlar bo'lgani uchun bu obraz qanaqadir umid obrazi bo'lib, ha. Shuni ichida bir nima deydi, baribir o'lmagandek, ha. Yaxshilik, umid o'lmagandek shunaqa menimcha kiyintirdilar. Bu meni fikrim, men shunaqa deb o'yladim. Xonanda bosh rolni o'zi ijro etishiga qaraganda, uning o'zi ham hayotda shunday insonlarga duch kelgan. Agar
kimdir masalan bu narsaga tayyor bo'lsa yoki kimdir o'ziga yaxshi xulosa chiqara olsa, niqobsiz ham go'zal hayotda shu nima deydi, niqoblilarni ham ko'rmaslikka tayyorlaydi inson, menimcha. Odatda dolzarb mavzular ko'tarilgan qo'shiq yoki kliplardan reyting kutilmaydi. Uning natijasi tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lishi kerak. Taqdimotdan keyin Nilufar Usmonova ijobiy fikrlarni kutmoqda. Audio va video premyera esa birgalikda bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat.